Gap katta odammiz ammo bugun negadir hamon o'z qo'rquvlarimiz bilan ovoramiz. Ya'ni real faktlar deyarli yo'q, ammo biz doimiy xavotir va qo'rquvlar ichida hayotimizni o'tkazyapmiz. Gap shundaki, biz bolaligimizda ota-onamiz biz yuz tutadigan turli xil qo'rqinchli, biz uchun qo'rqinchli bo'lgan holatlarga yagona so'z "qo'rqma" so'zi orqali himoyalanishni o'rgatishgan. Mana bu so'z zamirida biz bugungi kunga qadar bizni qo'rqitadigan har qanday so'zlar, har qanday hodisalar, har qanday insonlarga nisbatan ichimizda jang qilish bilan ovoramiz. Ya'ni ulardan qochish, ularga qaramaslik, yaqinlashmaslik, bu qo'rquvga yuzlashmaslik bilan ovoramiz. Mana shuning uchun bugun qo'rquvlar bilan ishlash texnikalari samarasiz. Ehtimol buning chorasi qo'rqishni o'rganishdir. Assalomu alaykum azizlar, sezib turganingizdek bugungi mavzuyimiz qo'rquvlar bilan ishlash. Ya'ni bugun sizlar bilan paradoxical intensiya, ya'ni paradoksik usul bilan qanday qilib qo'rquvlar bilan bir umrga shartnoma imzolash haqida gaplashamiz. Ya'ni bugun ular bilan biz jang qilmaymiz. Zotan buning foydasi mavjud emas. Psixologiyada bundan hech kim foyda topmagan, ishoning. Demak, bugun qiladigan ishimiz bugun ular bizni bir umrga, hayotimiz sifatiga ta'sir ko'rsatmasliklari uchun shartnomani imzolab olish va uni qanday qilib amalga oshirishni video davomida o'rganib olasiz. Demak, video boshida men avvalambor ushbu metod, ushbu psixologik, psixoterapevtik usulni asoschisi haqida qisqacha gapirishni afzal bilaman. Demak, Viktor Frankl hayotining qariyb 4 yilini Ikkinchi jahon urushida turli xildagi konsentrativ lagerlarda o'tkazgan shaxs. Frankl ozodlikka chiqqach, o'zining psixologik faoliyati davomida logoterapiyani fanga kiritadi. Ya'ni uning asosida paradoxical intensiya, ya'ni qo'rquvlar bilan ishlash terapiyasi ham mavjud edi. Uning ilk mijozi terapevt edi va u omma oldida nutq so'zlashga dahshatli darajada qo'rqar edi. Natijada omma oldida uni qo'rquvlari natijasida tanasidan juda ko'p miqdorda ter ajralar edi va bu undan xijolat chekishini aytib Franklga murojaat qiladi. Frankl esa ilk bora ushbu mijozda paradoxical terapiyani amalga oshiradi. Franklning paradoxical intensiyasi logoterapiyaning muhim tarkibiy